Bulut bilan chiroyli bo'lib turibdi, quyosh. Quyosh to'sib turibdi bulut. Shuni bitta ko'rsatay sizlarga dedim. Achchoningna havoni, osmon, yer, daraxtlar qanday go'zal. Shu uzoq yo'lga yursam, xuddi yo'lda oxiri yo'q deydi, tugamaydiganga o'xshaydi xuddi. Bosaverasan 3000, 4000 kilometrlab borasan, tugamaydi, ketaveradi. Qayerqadir borib tugash kerak shu yo'l ham. Bu yo'llar bizlarni chorlar, o'z manziliga pul sali chorlar. Yukni inshaalloh olib, yuklarimizni olib, buni olib borib topshirib, yana olib manziliga borib, bola chaqani oldiga inshaalloh borish hammamizga nasib qilsin. Musofirda yurganlarda endi men tushunyapman. Biz 15-20 kun yuramiz musofirlikda. Ko'p yursak bir oy yuramiz. Yillab yuradiganlarga qanchalik og'ir. Bola chaqasini sog'inadi. Bolasi usiz katta bo'ladi. Farzandga ham og'ir bu yerda. Bechora ota pul topaman deb qancha halak bo'ladi. Og'ir, juda og'ir.